Assalomu alaykum, kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum, tanishing bugun dasturimizda. IT sohasidagi islohotlar, qo'shimcha ish o'rinlari yaratish jarayoni tahlili. Namanganda 2-chi xalqaro asal festivali bo'lib o'tmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chatlar ekish ishlari davom ettirilyapti. Chegaradagi qishloq 2 teleserialining yangi mavsumini efirga uzatish kuni aniq bo'ldi. Meksikada Otis dovuli oqibatlari bartaraf etilmoqda. Xitoy mezbonligida o'tayotgan Para Osiyo o'yinlarining navbatdagi kun tafsilotlari. IT savodxonlik bugungi zamonaviy dunyoda hayot uchun raqamli texnologiyalar va internet resurslaridan xavfsiz hamda samarali foydalanish uchun zarur bo'lgan bilim va malaka to'plamidir. Respublikamizda ushbu ko'nikmalarni shakllantirish borasida olib borilayotgan kompleks ishlar natijasida yoshlarimiz orasida IT sohasiga qiziqish tobora ortib boryapti. O'z o'rinda IT sanoati rivoji mamlakat iqtisodiyoti uchun ham muhim ahamiyatga ega. Tabiiyki, mazkur sohada malakali kadrlar tayyorlash dolzarb masala. Buning uchun eng avvalo yuqori sifatli ta'lim bazasini yaratish zarur. Bu yo'nalishda mamlakatimizda IT ta'limini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ko'plab tashabbuslar amalga oshirilmoqda. Butun dunyoda IT yo'nalishi iqtisodiyot va eksportni rivojlantirishning eng qisqa hamda samarali yo'li hisoblanadi. O'tgan 7 yil mobaynida mamlakatimizda tarmoq qisqa muddat ichida noldan barpo etildi. Natijada IT yangi O'zbekistonning top driver tarmoqlari qatoridan joy oldi. Bu sohani malakali kadrlar bilan ta'minlash esa juda muhimdir. Bugungi kunga kelib, respublikamizda IT yo'nalishidagi oliy ta'lim muassasalari soni ham anchayin ko'paydi. Universitetimiz o'zida 9 ta fakultet faoliyat yuritmoqda. Ularda 11 mingga yaqin talabalar tahsil olmoqda. Hozirgi kunda sun'iy intellekt sohasi juda rivojlanib kelyapti. Mana shu sohada 400 ga yaqin talabalarimiz to'garaklarda tahsil olmoqda, ya'ni o'zini bilimini, ilmini mustahkamlamoqda. Buni natijasida hozir ishlanmalarimiz soni juda ham universitetda yuqorilab ketdi. O'zbekistonda IT sohasi jadal rivojlanishida IT parkning ulushi kattadir. Boshqacha aytganda, IT park ushbu sohaning lokomotividir. Bu yerda raqamli texnologiyalarga qiziqqan, IT sir asrorlarini puxta o'rganishni xohlovchilarga keng imkoniyatlar bisyor. Bizning markazlarimizda asosiy 5 yo'nalish bor: dasturlash, ikkinchisi IT kirish, uchinchisi dizayn, web dizayn, to'rtinchisi mobil robototexnika va Android ilovalarini ishlab chiqarish bo'yicha asosiy yo'nalishlarimiz bor. Bundan tashqari bizda 300 dan ortiq IT park rezidentlari bor. Ushbu IT park rezidentlari o'quv markazlarida 2023 yilni agar hisobga oladigan bo'lsak, 1400 dan ortiq o'quvchi bitirgan va ushlardan 30% ish bilan ta'minlangan. Bundan tashqari, yoshlar orasida raqamli savodxonlikni targ'ib qilish hamda kompyuter dasturlash yo'nalishidagi ishlarni kengaytirish maqsadida o'tkazib kelinayotgan 1 million dasturchi loyihasi ham tobora ommalashmoqda. Hozirda 2 millionga yaqin yoshlar loyiha doirasida ta'lim olib, bitiruvchi sertifikatlarini qo'lga kiritishdi. Shahribon Hojiyev va Jahongir Qosimov, Yoshlar. Namangandagi afsonalar vodiysi tematik parkida 2-chi xalqaro asal festivali boshlandi. 3 kun davom etadigan bayramda Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan kelgan asalarichilar ishtirok etmoqda. Mazkur festival asalarichilikni rivojlantirish bilan birga viloyat turizm salohiyatini oshirishga xizmat qiladi. Mavzuni muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov davom ettiradi. Namangan viloyati Davlatobod tumanining Gulobod mahallasidagi har ikki xonadondan birida asalari boqiladi desam mubolag'a emas. Chunki viloyatdagi asalarichilik bilan shug'ullanayotgan 2000 ta xonadonning 1000tasi Gulobodda joylashgan. Asal va asalar mahsulotlari eksportining 50% ham aynan shu hudud hissasiga to'g'ri keladi. Afsonalar vodiysi tematik parkida tashkil etilgan 2-chi xalqaro asal festivali sohada shug'ullanayotgan tadbirkorlar uchun ayni muddao bo'ldi. Festivalda Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan kelgan asalarichilar 200 dan ortiq pavilyonlarda o'z mahsulotlari ko'rgazmasini tashkil etdilar. Qirg'iziston Respublikasidan keldik. Bu festival bo'lganda biz xursand bo'ldik. Qirg'izistonda 150 ari yashaymiz. 200 dan oshiq semya bor. Qirg'iziston, O'zbekiston ayrichilarining fikr almashuv bo'ldi. Qancha odamlar buni tanishasin. Festival ishtirokchilari tomonidan turli hududlarda yetishtirilgan asal va asal mahsulotlari ko'rgazmasi tashkil etilgan bo'lib, bu yerga tashrif buyurgan sayyohlar, shahar aholisi uchun asaldan tatib ko'rish imkoni yaratildi. Asalari boqish istagidagilar uchun mahorat darslari o'tkazildi. Bizning Namangan viloyatimizda 3800 asalarchilar bo'lib, yiliga 4000 tonna asal yetishtiriladi. Asalarning soni, semyasi 250 mingtaga yetgan bu yil.
Daha fazla yine ki ilgi yine bir undan kopyetiş niyetimiz var. Ben hazır kreditle acıtlı yaptı. Kem temelden gengi. Ula asal açılamda şunlar yaptı. Respublikanın 70% asal eksperti aynen Namanga vilayeti hissesine doğru geliş ham bu vilayette asal yetiştirişke katta itibar karatılıyat geldiğini dalalet verdi. Namangan'da Güller Festival'dan son ambalajı borayatken ikinci halkara asal festivali 3 gün devam etedi. Hakiki tog ve gül asallarının yokumlu iforunu tüyay. Şifabakş asallardan harit kılay deseniz Namangan'a gelin. Baktıyor Mamacanov İbrahim Hamd. Avval xabar berganimizdek matematika bo'yicha Al-Xorazmiy nomidagi xalqaro olimpiada 2-bor Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tkazildi. 26-27 oktyabr kunlari olimpiadaning asosiy bosqichlari bo'lib o'tdi. Unda haqiqiy bilim egalari aniqlandi va taqdirlash marosimi o'tkazildi. Olimpiadaning tantanali yopilish tadbiri Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat akademik musiqali teatrida bo'lib o'tdi. Dastlab olimpiada jarayonlari haqida so'zlovchi rasmlar ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Shundan so'ng yuksak natijalarni qo'lga kiritgan talaba yoshlarga oltin, kumush hamda bronza medallari tantanali ravishda topshirildi. Birinchi munosib bo'ldim. Munosib bo'lmoq miyasar etdi va men buni o'rganishat. Olimpiadani geçirib beren adamlar ahli azabın çekip zahmet çekip ahli ida al gidip getirip bizi yanımıza seyretip duran adamların bağırını öğren minnettar. Ve köp sağ olsun ayda simgeler. Kumuş medalını alıp yerleştim. Osu olimpiyada akili orkalı men bilimlerini sınav gördüm. Hem de valiyetlerden hem başka da üniversitelerden dostlar arttırdım. Olimpiyada juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi. Men 6 medalni ham eng yuqori balli oldim. Hayajon ichimga sig'mayapti. Zamonaviy ilm fanlarining barchasi hozir asosan matematika o'tadi hozirgi kunlarda. Mazkur olimpiadaga 40dan ziyod oliy ta'lim muassasalaridan 230 nafar talaba yoshlar qatnashdi. Jamoaviy hisobda 1-o'rin Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat universiteti hamda Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universiteti jamoalariga, 2-o'rin Turkmaniston Respublikasi xalqaro gumanitar fanlar va taraqqiyot universiteti jamoasiga, 3-o'rin Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti talaba yoshlari jamoasiga nasib etdi. Taqdirlash tadbiri respublika san'atkorlari tomonidan tayyorlangan konsert dasturi bilan davom etdi. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar. Afsuski bugun saviyasi sayoz, qo'l uchida suratga olinayotgan seriallar ko'p. Shu bois ham bugun o'zbekona ruh va qadriyatlarimiz aks etgan professionalizm bilan suratga olingan milliy seriallarga ehtiyoj katta. Chegaradagi qishloq telekanalimiz orqali namoyish etilgan mazkur kartina tomoshabinlar e'tiboriga tushib, ularning mehrini qozongan edi. Birinchi mavsum yakunlangandan so'ng uning davomini ko'pchilik intiqlik bilan kutganini ijtimoiy tarmoqlardagi izohlar va tomoshabinlarning murojaatlaridan ham sezish mumkin. Telekanalimiz muxlislari uchun xush xabar. Kuni kecha Chegaradagi qishloq 2 milliy serialining taqdimoti bo'lib o'tdi va tez kunda kartinaning telekanalimiz orqali namoyishi boshlanadi. Muhabbat, nafrat, sadoqat, xiyonat kabi tuyg'ular to'qnashuvida har bir ijodkor o'zining mahoratini munosib namoyish etgan. Tomoshabinga bu hamdard bo'ladi. Ijroni ko'proq hayotiy, oddiy bo'lishini xohlagan rejissyorimiz. Tog'li rayonlarda syomka bo'lganligi o'ziga yarasha qiyinchiligi, zavqi bo'ldi. Bu bitta ayolni juda katta bir hayot yo'li haqida hikoya qilinayotgan syujet. Bu endi tomoshabinni saviyasiga bog'liq. Chegaradagi qishloq 2 teleserialining ssenariysi yozuvchi Nazar Eshonqulning Shamolni tutib bo'lmaydi hikoyasi asosida yozilgan. Film bosh qahramoni Baynamomo. Mazkur obrazni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Zulxumor Mo'minova gavdalantirgan. Film rejissyori yosh mahoratli rejissyor Husnora Ro'zmatova. Serialda milliy ruhni aks ettirishda dutorning sehrli ohanglaridan foydalanilgan. Serialning ilk qismida mana shu ohanglar sadosida Baynamomo bilan tanishasiz. Baynamomo qishloqning kayvonisi. U qishloqda eski udumlarni qattiq tutadi. Hammani qadriyatlar doirasida qishloqning afsonalari asosida ushlab turadi. Xotirasining siniq parchalariga tikilib, yolg'izlikning ko'r musibatini totgan Baynamomo obrazi juda murakkab. Serial davomida bu rolni bosh qahramon qoyilmaqom tarzda ijro etganini ko'rishingiz mumkin. Baynamomoni yoshi kattaroq. Menga qaraganda
Demek tajribasi ham kattaroq, hayot yo'li ham boshqacharoq. Qay darajada bu ayolni ko'rsata oldim. Harakat qildik, ozgina bo'lsa ham yaqinlashdik. Ana shu ayolni taqdirga, ana shu ayolni hayotiga katta guruh bilan ishladik. Asosan jamoamiz yoshlardan iborat bo'ldi. Serialning deyarli barcha qismlari qishloqda suratga olingan va qishloqning go'zal koloritga boy manzaralari mazkur ijod namunasining yanada hayotiy chiqishiga ta'sir ko'rsatgan. Shaharda olsa ham bo'ladigan sahnalar juda ham ko'p edi ssenariyda, lekin menga kolorit jihatidan qishloq ma'qul kelgani uchun qishloqda ko'proq tasvirga oldim. Deyarli 99% qishloqda tasvirga olingan. Kartinada ko'plab yosh va mahoratli aktyorlar jamoasi ishladi. Bunday murakkab va badiiy saviyasi yuqori serialda ishlash ular uchun ham katta maktabdir. Men shu yosh katta tajribali aktyorlardan o'zimga yana bir tajriba orttirdim. Syomka jarayonlarida ijroni ko'proq hayotiy, oddiy bo'lishni xohlagan rejissyorimiz. Juda qattiq qo'l, sinisiga juda qattiq qo'l xarakter tushgan. O'sha farzand ko'ra olmaydigan sinisi shu farzandli bo'lib qoladi. O'sha farzandini o'ziga olib qoladi. Endi hammasini aytmayman. Menga bu rol juda ham yoqdi. Qadriyat va qadrsizlanish chegarasi bu. Chegaradagi qishloq 2. Chegaradagi qishloq 2 seriali 30 qismdan iborat bo'lib, joriy yilning 20-noyabrdan boshlab Yoshlar teleradio kanali orqali efirga uzatiladi. O'tkazib yubormang. Demak, sanoqli kunlardan so'ng uzoq kutilgan Chegaradagi qishloq 2 milliy serialini telekanalimiz orqali tomosha qilishingiz mumkin. Film sizning mehringizni qozonishiga ishonamiz. Pul topishning zamonaviy shu bilan birga noqonuniy yo'llari soni ham ortib bormoqda. Navoiyda aynan shunday yo'lni tanlaganlar aniqlandi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda mining ferma va uning kirdikorlari fosh qilindi. Navbatdagi lavha shu xususda. Davlat xavfsizlik xizmatining Navoiy viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti, viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda O'zenergi inspeksiya bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida Karmana tumanidagi mahalliy mas'uliyat cheklangan jamiyatga tegishli binoda kriptovalyuta ishlab topish maqsadida noqonuniy mining ferma tashkil etilganligi fosh qilindi. Tekshiruv davomida mas'uliyati cheklangan jamiyat mansabdor shaxslari va 1988-yilda tug'ilgan fuqaro o'zaro til biriktirib umumiy foydalanishda bo'lgan elektr tarmog'iga yuqori kuchlanishli elektr simlar orqali ulanib olganliklari aniqlandi. Hamda ulardan 452 dona mining qurilma, 27 dona internet tezligini oshirib beruvchi qurilma, 7 dona Wi-Fi router hamda 1 dona noutbuk ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati Navoiy hududiy filialining qayta hisob kitoblariga ko'ra, mining ferma tomonidan elektr energiyasidan noqonuniy foydalanilishi natijasida davlat manfaatlariga 24 milliard 415 million so'mlik zarar yetkazilgan. Hozirda holat yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining 169-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xabar berib borayotganimizdek, Vazirlar Mahkamasining ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarni aniqlash va ularga ijtimoiy nafaqalar tayinlash bo'yicha elektron ko'rinishda ariza berishni joriy etish to'g'risidagi qarori loyihasi bilan ijtimoiy to'lovlarni tayinlash tizimiga qator o'zgartirishlar kiritilmoqda. Mazkur o'zgarishlar sabab endilikda ijtimoiy nafaqalarning manzilliligi va uni tayinlashdagi adolat ko'rsatkichlari oshadi. Jahon bankining tadqiqotiga ko'ra, O'zbekistonda 2022-yilda ijtimoiy himoya dasturlari doirasida nafaqa olganlarning 5.6% o'ziga to'q va 12.5% o'rta ahvoldagi oilalar ekanligi aniqlangan. Shundan kelib chiqib, 2022-yilda jami nafaqa oluvchi oilalarning 18.1% kam ta'minlangan deb topilgan. Ammo o'rganishlarda ular orasida ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lmagan oilalar ham borligi aniqlangan. Shu kabi holatlarning oldini olish va ijtimoiy nafaqalarning manzilliligini oshirish hamda uni tayinlashdagi adolatlilikni ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarni aniqlash va ularga ijtimoiy nafaqalar tayinlash bo'yicha elektron ko'rinishda ariza berishni joriy etish to'g'risidagi qarori loyihasi ishlab chiqildi. Bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlangandan keyin oilani iqtisodiy ahvoli o'zgarishi har oyda o'rganilish tartibi kiritilyapti. Endi agar oila tomonidan daromad keltiruvchi mol-mulklar oladigan bo'lsa yoki o'sha transport avtotransport vositalari xarid qilinadigan bo'lsa, ushbu oilalar kam ta'minlangan oilalar ro'yxatidan
çıkarılışı belgilenen. Oylanın uzunu faydalanıda bölgen, bırak namıge resmileştirilmegen malmülkleri bugün kaldı ham. Uşbu halette mahalle yetkiliği tamamında uşu aileye çıkan halde mazkur ailenin ahvali to'g'risida ma'lumotlar to'planadi ve şu ma'lumotlar ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilishi orqali dastur tomonidan ushbu oilalarga avtomatik tarzda bolalar nafaqasini to'xtatish yoki o'sha aniqlangan ma'lumotlar asosida davom ettirish to'g'risida qaror qabul qilinadi. Bundan tashqari qonun loyihasi bilan bandlik organlarida maslahat olish uchun murojaat qilgan ishsiz fuqarolar 3 oy davomida kasbga o'qimasa, ishsiz sifatida ro'yxatga olinmasa, hamda mehnat faoliyatini rasmiylashtirmasa, to'lovni to'xtatish, kredit olgan, xorijda ishlayotgan, tomorqa yoki dehqon xo'jaligini yuritish bilan shug'ullanuvchi shaxslarni soliq organlarida rasmiy ro'yxatdan o'tganligi to'g'risidagi hamda davlat personallashtirish markazining elektron ma'lumotiga asosan avtomatik ravishda bandligini aniqlash tartibi joriy etilmoqda. Shuningdek, amaldagi tartibga ko'ra 4 va undan ortiq bolasi bor oilalar uchun band bo'lish talabi tatbiq etilmasdan nafaqa olishi mumkinligi bekor qilinib, oila a'zosi nogiron bo'lmagan 4 va undan ortiq 18 yoshga to'lmagan farzandi bo'lgan oilaning mehnatga layoqatli a'zolariga rasman band bo'lish talabi kiritilmoqda. Bugungi kunda yashil olamni saqlash va ko'paytirish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Xususan hududlarni yashillikka burkash, ona tabiat musaffoligini asrab-avaylash maqsadidagi jarayonlar bugun Sirdaryoda uyushqoqlik bilan tashkil etilmoqda. Hududda joylashgan har bir tashkilot, muassasalar o'zlari uchun ajratilgan yerlarga kuzgi ko'chatlarni ekib, yangi bog'larni barpo etishga hissasini qo'shyapti. Hozir shu haqda. Yurtimiz bo'ylab qizg'in davom etayotgan yashil makon umummilliy loyihasining kuzgi daraxt ekish mavsumidagi yumushlardan Guliston shahrining Sayxal mahallasi ahli ham chetda qolmadi. Dosiya kanali bo'yidagi hududni daraxtzor maskanga aylantirishga bel bog'lagan shahar hokimligi mutasaddilari, nuroniylar, barcha mas'ul tashkilot vakillari bir joyga jam bo'lishdi. Guliston shahar hududida 59 ming dona ko'chatlar ekilishi rejalashtirib olingan. Manzilli dasturga asosan hozirgi kunda ushbu bog'da iqlimga mos bo'lgan ko'chat ya'ni shumtol, yapon saforasi, qayrog'och, chinor kabi daraxt turlari ekilib, o'rmon xo'jaligi ekologiya boshqarmasi tomonidan doimiy ravishda nazoratga olib borilmoqda. Guliston shahrining ko'rkiga ko'rk qo'shish maqsadi uchun yaratilayotgan bu bog'ni bunyod etish uchun har bir zamondoshimiz o'z hissasini qo'shmoqda. Ayniqsa, mahalla ahli yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi kuzgi ko'chat ekish ishlarida faol. Nigora Imomqulova, Xo'jakeld Safarov, Sirdaryo yoshlar. Bugungi kunda yoshlarning bandligini ta'minlash, jamiyatda o'z o'rinlarini topishlariga ko'maklashishga alohida e'tibor qaratilib, tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Qashqadaryoda bu borada ustoz-shogird an'analari asosida yigit-qizlarga hunarmandchilikning turli yo'nalishlari o'rgatilyapti. Hozirgi lavhamiz kasbi kulolchilik maktabi to'g'risida. Bugungi kunda Kasbi tumanida 207 ming aholi istiqomat qilsa, shundan 14-30 yoshdagi yigit-qizlar 44115 nafarni tashkil etadi. Ular bilan manzilli ishlash bo'yicha mas'ullar biriktirilib, yo'l xaritasi tasdiqlangan. Ayniqsa, yigit-qizlarni kasb-hunarga o'qitish masalasi doimiy e'tiborda. Tumanda yoshlarning bandligini ta'minlash uchun ustoz-shogird an'analarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bizda 3 asrlik kulolchilik maktabiga asoslangan bo'lib, boshqa tumanlardan, masalan, boshqa tumanlardan sirlansa, tayyor mahsulotlarini ranglansa, bizda xomashyo sifatida yetkazib beriladi. Masalan, uni boshqa tuman olib, yana qayta foydalanishi mumkin. Bizda 20dan ziyod xonadon mana shu kulolchilik bilan shug'ullanadi. Ma'lumki, Kasbi kulolchilik maktabi yurtimiz madaniy merosida o'ziga xos iz qoldirgan. Bu yerda o'z ishining haqiqiy ustasi bo'lgan ko'plab mashhur kulollar yashab o'tgan. Mana bu kulol o'tirgan dastgoh yasalganiga qariyb 300 yil bo'lgan. Mo'jazgina bu ustaxona kulol Baxtiyor Sattorov uchun ilhom manbai. Baxtiyor aka, xonaga kirgan paytingizda nimani his qilasiz? Kirganimizga dam olamiz, shu siz qilayotganingiz qani nechta ko'za yig'yasaymiz, nechta optoq qilamiz, tuncha qilamiz deb shuni his qilib chaqqa chiqamiz. Mani o'zim 70 yildan buyon mana shu kasbni izlab kelyapman. Kulolchilikda eng muhimi bu tuproq, deydi kulol biz bilan suhbatda. Har qanday tuproqdan san'at asari yasalavermaydi. Keyingi jarayonlarda esa katta mehnat va mahorat kerak bo'ladi. Ko'zani loyi o'z saqli loyidan bo'ladi. 5 marta tepiladi mana shu loyi. Loy tepib bo'lgandan keyin, sonra keyin bizni mana taxtdan ustiga avqalab
Soda kılıp bitiyem, keserek neyse deyen gel kolmayır bunya. Kasblik kulollar mahoratli kulol yasagan har qanday buyum ham ko'zni quvnatib, ham foydalanish uchun qulay, sifatli bo'lishi lozim deb hisoblashadi. Binobarin bunday buyumlarni eng zamonaviy texnologiyalar yordamida ham usta kabi yasab bo'lmaydi. Ularning har birida kulolning mehnati, san'ati, iste'dodi aks etib turadi. Ana shuning uchun ham kulol yasagan buyumlar doimo qadrlanadi. Yoshlarning bu hunarni katta qiziqish bilan o'rganayotgani kulolchilikni rivojlantirishga hissa qo'shishi bilan ahamiyatlidir. Zulfizar Kamolova, Ma'ruf Mustafoyev, Qashqadaryo yoshlar. İqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazining ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston o'rik yetishtirish bo'yicha dunyoda 2-o'rinda turar ekan. Ob-havoning injiqliklari tufayli so'nggi 2 yil o'rik hosildorligiga salbiy ta'sir ko'rsatgan edi. Joriy yildagi ko'rsatkichlar esa ushbu meva mo'l bo'lganligini ko'rsatmoqda. O'rikni nafaqat xol meva sifatida, balki quritilgan holatda ham eksport qilish yo'lga qo'yilgan. Uning tannarxi qancha va dunyoda talab qanday? Muxbirimiz Farg'onadagi mazkur jarayonlar orqali savollarga oydinlik kiritadi. Yo'lchi, qandak, subxona, isparak bu ro'yxatni yana uzoq davom ettirish mumkin. Aynan Farg'ona viloyatining o'zida 20 dan ortiq o'rik navlari parvarish qilinadi va eksportga yo'naltirilmoqda. Xo'sh, ularning qaysi biriga talab yuqori? Buni bilib olamiz. Farg'ona tumanining qo'shni Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hududi Chimyon va Mindon qishloqlari aholisi asosan bog'dorchilik bilan shug'ullanadi. Hudud iqlimi va tuprog'i o'rik, anor, uzum yetishtirishga mos keladi. Shundan bo'lsa kerak, har bir xonadon tomorqasida ushbu meva daraxtlari bor. Xususan onaxon opada ham. U joriy yildagi mo'l hosildan mo'maygina daromad oldi. Bizi uyumuzda yubileni, abilkoz, qanti o'riklar bor, xashaki o'riklar bor. Ulardan biz bir yilda bir tonna, bir yarım tonna hosil olamiz. Shuni shu tadbirkorlarga sotib, biz ham oilamizni byudjetiga yordam beramiz. Qo'shimcha tarzda onaxon opa Mindon qishlog'ida tashkil etilgan o'rik eksporti korxonasida qadoqlovchi sifatida faoliyat ham olib boradi. Bu yerda u kabi ko'plab qishloq aholisi ish bilan ta'minlangan. Biz 3-4 yildan beri shug'ullanamiz oilaviy. Yevropa davlatlariga, Xitoyga, Turkiyaga, Rossiyaga o'riklarimizni eksport qilamiz. Birinchi yil eksport qilishni boshlaganimizda 100 tonna, 150 tonna o'rik eksport qilganmiz. Hozirda 500-600 tonna eksport qildi. Yana bir 600 tonna eksport qilishimiz kerak shartnoma bo'yicha. Bu manzil nafaqat qishloqda yetishtirilgan va quritilgan mevalarni, balki Rishton, Besharaq, Toshloq tumanlaridagi mahsulotlarni ham yig'ib olib, eksportga yo'naltiradi. Talabga qarab qo'shni davlatlardan import qilingan mevalar ham eksportga chiqarilmoqda. Bu afg'on qandak o'rigi, u aynan Farg'ona viloyatiga import qilinadi dastavval va aynan qadoqlash jarayonlaridan so'ng eksportga yo'naltiriladi. Xo'sh, bugun aynan qanday jarayonlar amalga oshirilmoqda bilib olamiz. Assalomu alaykum. Keling, bizga aynan mana shu qandak o'rigi haqida ma'lumot berib o'tsak. Bu qandak o'rigi Afg'onistondan keladi. Hozir buni biz qayta ishlab, yana chet davlatlarga, Yevropa davlatlariga eksport qilamiz. Yana bundan tashqari qaysi davlatlardan bir import qilinadi o'rik? Afg'oniston, Qirg'iziston davlatlaridan import qilib olib, o'sha Yevropa davlatlariga eksport qilamiz bu o'riklarimizni qayta ishlab. 1 kilogram quritilgan o'rik mahsuloti taxminan 15-30 ming so'm qiymatda baholanmoqda. Farg'ona viloyatida 2023 yilning shu davri mobaynida umumiy qiymati 6.7 million dollarlik 18.718 tonnaga yaqin quritilgan mevalar eksport qilingan. Yosh tadbirkorlar uchun hamisha ham imkoniyatlar eshigi ochilavermaydi. Mavjud va taqdim etilgan sharoitdan ular unumli foydalanishi talab etiladi. Albatta, bugungi kunda ana shunday imkoniyatlarga va imtiyozlarga ega bo'layotgan yoshlar soni ortib bormoqda. Hozirgi lahamizda Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi mablag'lari orqali o'z tadbirkorligini yanada yuksaltirayotgan yoshlardan biri haqida so'z boradi. Andijon viloyati Shahrixon tumani o'zining taniqli sportchilari bilan mashhur. Musobaqalarda yuqori natijalarni qayd etib kelayotgan sportchilar uchun esa albatta yaxshigina sport majmuasi zarur albatta. Ana shunday sport majmuasi bunyod etilishi uchun Yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan yosh tadbirkorga imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Biz jamoamiz bilan birgalikda sport zalini qurdik o'z mablag'imizga va ozgina sport anjomlariga mablag' yetmaganligi sababli yoshlar kelajak jamg'armasiga murojaat qildik va bizga imtiyozli kredit berishdi va ana shu kreditdan unumli foydalanib sport zalimizni jihozladik. Oldingi qo'yilgan aniq maqsad, puxta ishlangan g'oya, berilgan imtiyoz va ko'mak bugun Shahrixon tumanida yangi sport majmuasini ishga tushishiga sabab bo'ldi. Buning ortidan yangi ish o'rinlari-yu, yoshlarni sport bilan shug'ullanishlari uchun yaratilgan imkoniyatlar albatta. Yangi ish boshlayotgan majmuaning jamoasi ham bugun ko'pchilikka tanish bo'lgan sport ustalari.
Yosh tadbirkor tomonidan tashkil etilgan ushbu yangi sport majmuasi 3 qavatdan iborat bo'lib, biz ayni paytda 3-chi qavatdamiz. Bu joy mashg'ulotlar olib boriluvchi maskan hisoblanib, bu joyda bugungi kunda 10 ga yaqin sport turlarida mashg'ulot olib borish rejalashtirilmoqda. To'g'ri, hozirgi kunda rejalashtiryapmiz. Boks, jangovar sambo, karate, muay thai, kickboks, kurash, shunaqa sport turlaridan trenerlar yig'yapmiz. Va bolalarni qabul qilish boshlanyapti. Yaqin kunlarda yaxshi natijalar bilan musobaqalarga chiqadi bolalar. Yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning iqtidor va iste'dodlarini yuzaga chiqarish, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalari o'tkazib kelmoqda. Hozir olimpiadaning 2-chi mavsumi doirasida o'tkazilgan tanlovlar va ularning natijalari xususida batafsil tanishasiz. Aytish kerak, olimpiada doirasidagi musobaqalar yoshlar o'rtasida cholg'u ijrochilik san'atini yanada yuksaltirish, havaskor ijrochilarni kashf etish, iste'dodi va qobiliyatini namoyon etishga amaliy ko'mak bermoqda. Mazkur tanlovda 10-15, 16-22, 22-30 yosh toifasidagi yoshlar ishtirok etishdi. Sabrina Sharifjonova zamonaviy cholg'ulardan biri bo'lgan fortepiano bilan ancha vaqtdan beri shug'ullanib keladi. Ammo shu vaqtga qadar o'z tengdoshlari orasida iqtidorini namoyon qilishga harakat qilmagan. Aynan 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalarda ishtirok etib, yana ham yaxshiroq fortepiano chalishni o'rgangan holda katta-katta asarlarni ijro etishni maqsad qildim, deydi lavhamiz qahramoni. Fortepianoda 6 yildan beri tahsil olaman. Oilamizda san'atkorlar ko'p bo'lgani uchun men ham san'atga qiziqaman. 5 tashabbus olimpiadasi ko'proq yoshlarni qamrab olyapti o'ziga. Bunday musobaqalarda keyinchalik ham ishtirok etaman. Yakunda g'oliblikni qo'lga kiritgan ishtirokchilar qimmatbaho sovg'alar va diplom bilan taqdirlandi hamda viloyat bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Kurashchi polvonlardan o'ziga xos ziyraklik, mahorat va chaqqonlik mashqlarini talab etadigan ushbu sport turi bu gal Piskent tumani yoshlarini o'z atrofida birlashtirdi. Tumanning 12-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan bellashuvlarda 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan sportchilar faol ishtirok etib, kichik yoshdagi izdoshlariga o'ziga xos namuna ko'rsatishdi. Milliy kurash sport turi bilan men 5 yildan buyon shug'ullanaman. Bugungi bo'lib o'tgan musobaqada faxrli birinchi o'rinni oldim. Meni kelajakda eng katta orzularimdan biri O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarish maqsadim bor. Tadbir yakunida g'oliblar tashkilotchilar tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan munosib taqdirlandi. Xitoy mezbonlik qilayotgan Para Osiyo o'yinlari davom etmoqda. Navbatdagi kungi bahslar ham sportchilarimiz uchun omadli keldi va ular terma jamoamizga medallar shodasini taqdim etishdi. Dasturimizda sport xabarlari. Xanjiodan xush xabarlar kelishda davom etmoqda. Musobaqaning navbatdagi kunida ham vakillarimiz yuqori probali medallarni delegatsiyamiz hisobiga qo'shib qo'yishdi. Xususan para yengil atletikaning ayollar o'rtasida 400 metrga yugurish bahslarida ishtirok etgan hamyurtimiz Yoqutxon Xolbekov va yakunda delegatsiyamiz hisobiga navbatdagi bronza medalini keltirdi. Para akademik ishga kelish bo'yicha yurtimiz sharafini himoya qilgan Xolmurod Egamberdiyev esa barcha raqiblarini ortda qoldirgan holda oltin medalga sazovor bo'ldi. Para akademik eshkak eshish bo'yicha ayollar o'rtasida o'tgan yakkalik bahslarida ham sportchilarimiz muvaffaqiyatli ishtirok etishdi. Yurtimiz sharafini himoya qilgan Muhayyo Abdusattor va Shohsupaning 3-chi pog'onasidan joy oldi. Para akademik eshkak eshish bo'yicha aralash juftlik bahslarida ishtirok etgan Otabek Qo'chqorov va Gulchiroy Isamboyeva juftligi kumush medalga sazovor bo'ldi. Quvonarlisi, para akademik eshkak eshish bo'yicha 4 kishilik qayiqda o'tkazilgan bahslarda ham vakillarimiz sovrindorlar qatoridan joy oldi. Para yengil atletikaning ayollar o'rtasida F41 klassida disk uloqtirish bahslarida qatnashgan hamyurtimiz Madina Muxtorova 19.155 metr natija bilan bronza medaliga sazovor bo'ldi. Para yengil atletikaning ayollar o'rtasida C11 klassida 400 metrga yugurish bahslarida ishtirok etgan Asila Mirzayorova ham bronza medaliga sazovor bo'ldi. 10 yildirki Xalqaro Federatsiya tomonidan dzyudo kuni bayram qilinib, ushbu sport turining ommaviyligini oshirishga qaratilgan turli xil tadbirlar o'ziga xos shiorlari ostida o'tkaziladi. Do'stingni olib kel, bu galgi tadbir aynan mana shunday shior ostida tashkil etildi. Butun dunyo dzyudochilari uchun juda katta bayram. Dzyudo sporti menga hozirgacha bo'lgan orzularimni, hozirgacha bo'lgan oldimga qo'ygan orzularimni barchasini berdi. Orzuga erishgandan keyin inson degani keyingi orzusi yana paydo bo'ladi. Ular uchun ham xudo xolasa dzyudo menga juda katta yordam beradi. 10 marta yutqizsa 11-marta ham turish kerak.
yana qayta borish kerak. Yulduzlar bilan bir safda tadbirni kuzatar ekanmiz, bayramga yana mana shunday nom berish mumkinligiga ham guvoh bo'ldik. Sababi o'zbek dzyudosining nomdor vakillari yosh sportchilar uchun mahorat darslarini olib borishdi. Hozircha bizda shunday xabarlar, dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang, e'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.